Assalomu alaykum do'stlar. Mana bugun darsimizning 6-qismiga ham keldik. Ya'ni passive voice. Bu ya'ni o'zbek tilidagi majhul nisbatga to'g'ri keladi. Ya'ni kimgadir biror bir ishni bajartirmoq, egasi namoyon bo'lar bu yerda. Unit 40 seconds. Passive is done, was done. Ya'ni mana bu present qismi, bu o'tgan past qismi. A study this example. This house was built in 1981. Bu uy 1981 yılda kurulgan. Mana this house was built in passive. Mana shu struktura qora harflarda belgilangani bu mashg'ul nisbat hisoblanadi. Ya'ni kim tomonidan qurilganligi noma'lum gapdi. Compare active and passive. Endi taqqoslaymiz aktivini va passivini. Somebody built this house in 1981 active. This house was built in 1981 passive. Xo'sh, aktiv bilan passivga e'tibor beramiz, qarang. Aktivida ega bo'ladi, aniq. Kimdir bu uyni, mana obyekt degan to'ldiruvchi obyekt. 1981 yilda qurdi, ya'ni qurgan ma'nosida. Egasi bor bu yerda, mana subjekt bu ega. Obyekt o'zbek tilidagi to'ldiruvchi. Bu uy nega to'g'ri keladi? Endi passiv zamonda qanday bo'ladi? Bu uy 1981 yilda qurilgan. Endi ega, ya'ni buni aktiv qismida, gapning aktiv qismidagi obyekt, ya'ni to'ldiruvchi qismi passiv zamonimizda ega vazifasida keladi. Mana bu uy 1981 yilda qurilgan. Kim tomonidan qurilganligi noma'lum. E'tiborli jihati mana aktivni obyekti subjekt bo'lib keladi passivda. When we use an active verb, we say what the subject does. Biz faol fe'llardan foydalanamizki ega nima ish bajarsa, ega biror bir eganing ya'ni gapni vazifasi bo'lsa, biz aktiv fe'ldan foydalanamiz deb o'tayapti. My grandfather was a builder. He built his house in 1981. Mening bobom quruvchi edi. U 1981 yilda bu uyni qurgan. Mana bu yerda u. He built. Bu yerda aktiv. It's a big company. Bu katta tash kompaniya. It employs 200 people. U 200 odamni ish bilan ta'minlaydi. Bu ham aktiv, mana ega bor, kesim bor. When we use a passive verb, we say what happens to the subject. Biz passiv fe'llardan esa egaga nimadir sodir bo'lganini aytishimiz aytamiz. Ya'ni egani ustida ish bajariladi. How old is this house? Bu uy necha yoshda? It was built in 1981. Bu ya'ni 1981 yilda qurilgan. Noma'lumligi, kim tomonidan qurilganligi. 200 people are employed by the company. 200 kishi kompaniya tomonidan ishga olingan. Ya'ni kompaniya tomonidan. Yana bitta e'tibor beradigan jihati by bu passiv zamon signa so'zi. By tomonidan degan ma'noni beradi o'zbek tilida. By bo'lsa, bu yerda gaplar tushib qolgan bo'lsa, testimizda ikkilanmasdan majhul nisbatni tanlashimiz kerak testlarda. B. When we use a passive who or what causes the action is often unknown or unimportant. Qachonki biz passivdan foydalanamiz, harakat tez-tez noaniq hamda ahamiyatsiz narsalarda sodir bo'lgan paytida mana a lot of money was stolen is in the robbery. Ko'plab pullar o'g'rilikda, ya'ni o'sha talantarojda o'g'irlab ketildi. Somebody stole it but we don't know who. Kimdir uni o'g'irladi, ammo biz uni bilmaymiz. Mana xuddi mana shu qoidaga to'g'ri keladi. Harakat noni hamda muhim bo'lmagan kimdir yoki nimadir tomonidan sodir bo'lgan, lekin majhulda. Is this room cleaned very day? Bu xona
Her gün tozalanadı mı? Does somebody clean it? Kimdir bunu tozalaydı mı? It's unimportant. Bu kimge, yani kimligi muhim emas. If we want to say who does or who causes the action, we use by. Mana agar biz kim yoki nima harakatga sabab bo'layotganligini aytishimiz uchun by ishlatamiz. Ya'ni orqali degan ma'nosi bilan. This house was built by my grandfather. Bu uy mening babam tomonidan qurilgan. Mana tomonidan. See, the passive is be, ya'ni is, was, past participle, ya'ni o'tgan zaman sifatdosh. Done, cleaned, seen. Xullas mana passiv zamon qanday yasaladi degan savolimizga mana to be keladi birinchi o'rinda. Bu zamoniga qarab emizar yoki o'tgan zamon bo'lsa was were bu tuslanadi. Undan keyin past participle, ya'ni agar fe'limiz noto'g'ri fe'l bo'lsa, 3-chi ustuni orqadagi noto'g'ri fe'l jadvalimizda 3-chi ustun ishlatilsa, xuddi mana do, did, done singari. Chunki agar gap fe'limiz to'g'ri fe'l bo'lsa, ili qo'shib ishlatardiga. Mana shu struktura mana. Ya'ni oson bu to be plus past participle. The past participle often ends in ed, cleaned, damaged, but many important verbs are irregular. Build, done, stole. Mana hozirga aytib o'tganim. Ya'ni biz agar o'tgan zaman sifatdoshi odatda oxiri bilan tugaydi deyapti. Ed bilan tugaydi oxiri. Bular kabi cleaned kabi. Ammo ko'p muhim fe'llarimiz bizda noto'g'ri fe'llar sirasiga kiradida, bu o'zakdan o'zgarib ketadi. Build, done, stolen kabi. See appendix 1. Orqadagi appendixga qaranglar. Compare active and passive, present simple and past. Mana fall va no fallni taqqoslaymiz. Keyin hozirgi zamon va o'tgan zamonni bilan birgalikda. Present simple. Active cleans, sees. Somebody cleans this room every day. Kimdir bu xonani har kun tozalaydi. Egasi bor mana kimdir. Endi hozirgi zamonning majhul nisbati qanday bo'ladi? This room is cleaned every day. Bu xona tozalanadi. Har kuni tozalanadi. Kim tomonidanligi noma'lum. Ya'ni mana qoidasi bor edi bizda. Active voice'imizning to'ldiruvchi shakli, ya'ni object shakli passivda ega vazifasiga keladi. Mana emiza is, ya'ni cleaned mana. Mana shu bizda majhul nisbat. Many, yana misollar. Many accidents are caused by careless driving. Ko'plab baxtsiz hodisalar ehtiyotsiz haydashlar natijasida sodir bo'ladi. I am not invited to the party very often. Men juda tez-tez ba'zilarga taklif etilavermayman. Ya'ni mana hammasi presentda berdi, lekin majhul nisbatda. Mana present, are, am, is. Har doim, ya'ni present simple qoidasi bunga tushib ketadi-da. Past simple. Cleaned, so active. Somebody cleaned this room yesterday. Kimdir bu xonani kecha tozaladi. Mana this room bu yerda object, subject bo'lib, ya'ni ega bo'lib mana passivimizga keldi. Kecha bu xona tozalandi. Kim tomonidan dalligi noma'lum. Yesterday signal so'z, mana signal so'z va was cleaned bo'ldi o'tgan zamonni ifodalash uchun. Mana yasalish. We were waken woken up by a loud noise during the night. Biz tunda baland ovoz, ya'ni baland shovqin tomonidan uyg'onib ketdik. Party third passive to be done boyagini davom etgan bindan beingdan, ya'ni bu tugallangan, bu umuman present and past zamonlari, bu majhul nisbat hamda being, ya'ni perfect zamonda agar have has kelsa being, ya'ni majhul nisbatda davom zamonda qanday ishlatilish being bo'ldi. Infinitive, active, to do, clean, ya'ni mana moq shakli, mana xuddi mana active da xuddi shunaqa. Do, qilmoq, bajarmoq, clean, tozalamoq, sweep ko'rmoq singari. Someone will clean this room later. Bu kimdir keyinroq bu xonani tozalaydi.
Future simple bilan bergan. Hozirgi kelasi bilan. Passivda qanday bo'ladi? Be done. This room will be cleaned later. Bu xona birozdan so'ng tozalanadi mana. Later signal so'z bo'ladigan bo'lsa will be cleaned. Bu kelasi zamondagi passiv, ya'ni kelasi zamondagi mashg'ul nisbat hisoblanadi. Mana mashg'ul nisbati xuddi mana shu bo'lsa, kelasi mana will. Signal so'z bo'lsa will. O'shanday qo'yamizda mashg'ul nisbatda mana to be bilan past participle ikkalasi birga keladi. Ikkalasi exact desak ham bo'lmaydi, ajralmaydi ikkalasi. Bu yoqda kelishi mumkin endi zamonni tutishlash uchun. The situation is serious. Something must be done before it is too late. Vaziyat jiddiy. Juda kech bo'lishidan avval biror narsa bajarilishi kerak. Mana must modal fe'l bilan beradi. Bu yoqda kelaveradi, bu yoqda lekin mashg'ul na turibdi. Be done. Yani must'dan keyin imizal ishlatamiz. Umumiy be keladi, keyin verb 3 kelaveradi. A mystery is something that cannot be explained. Mana sir sinoat biror narsaki tushuntirilib bera olmaydi. Ma'nosida be perfect infinitive. Yani mana future will bilan ishlatilishini bildingiz. Endi qanaqa? Perfect infinitive bilan qanday beriladi? Ya'ni tugallangan bilan. Active bo'lsa have done strukturani bilamiz, o'tganmiz buni. Have done, have cleaned. Have seen bo'ladigan bo'lsa somebody should have cleaned the room. Mana should maslahat ma'nosida, tanbeh ma'nosida ha. Kimdir bu xonani tozalashligi kerak. Tozalagan bo'lishi kerak uchun. Perfect. Passivda endi qanday bo'ladi? Yasalishi have been, mana bu perfect ifodalasa have been. Mana bu been bilan done esa mana bu passiv ifodalaydi bir-birini. Bu bunga bu bunga birga keladi. Ya'ni alohida bir yerda perfect uchun been, keyin bu done uchun, ya'ni passiv uchun ham be ishlata olmaymiz. Bitta ikkalasiga ham. Strukturani yozib yodlashligimiz kerak, unchalik qiyin emas. The room should have been cleaned. Mana xona tozalangan bo'lishi kerak edi, mana. I haven't received the letter yet. Men hali maktub qabul qilmadim, perfect bilan mana. It might have been sent to wrong address. Maktub noto'g'ri adresga jo'natilgan bo'lishi mumkin ma'nosida. Perfect and passive. C and present perfect. Present perfect strukturasi yaqqol. The room looks nice. Somebody has cleaned it. Xonani ko'rinishi zo'r. Kimdir buni tozalabdi. Perfect. Bu ham yasalishi mana xuddi tepadagi kabi. Have you heard the trip has been cancelled? Eshitdingmi? Sayohat inkor atmin qilinibdi. O'zbekchasi nima bo'ladi? Bekor qilinibdi. Have you ever been bitten by dog? Hech kuchuk tomonidan qopilganmisan, tishlanganmisan ma'nosida. Perfect bilan. Past perfect qanday bo'ladi? Xuddi shu have has o'rnida done keladi, had keladi, keyin done. Passive ham had been va done. Xuddi buni o'zi faqat bitta zamon tashlaydi. Qiyin narsa emas. Endi present continuous, endi davomiy zamon bilan mashg'ul nisbatni kelish. Active bo'lsa emizar plus mana asosiy fe'lga ing qo'shiladi. Somebody is cleaning the room at the moment. Mana signal so'zi davomiy zamonlik. Ayni paytda xonani kimdir tozalayapti. Kimdir ega bu yerda xonani object to'ldiruvchi. Endi emizar keyin undan keyin mana bizga asosiy fe'lga ing qo'shilish kerak edi. Mana qo'shildi. Undan keyin bizda gapimiz mashg'ul nisbatda bo'lishi kerak edi. Verb 3 keldi. Verb 3 imzoni to be kelishlik kerak edi. Mana be keldi. Bu ikkalasi har doim birga keladi. Mashg'ul davomida esa mana ikkalasi birga keladi. O'shanda birga kelaveradi. Buni sal e'tibor berilsa, yodlab olsa oson. There is somebody walking behind us. I think we are being followed. Bizni ortimizdan kimdir yurib kelyapti mana. Ayni paytda sodir bo'lyapti. Menimcha biz mana kuzatilyapmiz. Mana are being followed. Ayni paytda davom etyapti. Kimdir tomonidan ta'qib etilmoqda. Mashg'ul kim tomonidan? Past continuous ham xuddi shunday. Ya'ni emizar o'rniga was were ishlatiladi. Keyin was were being keladi, done keladi. Mana somebody was cleaning the room when I arrived. Men yetib kelganimda kimdir xonani tozalayotgan edi. Mana o'tgan zamonda. Xona qachonki men yetib kelganimda tozalanayotgan edi. Ana endi uchinchisi.
A. I was offered, we were given. Men taklif qilindi, men ega bo'lindim ma'nosida. Ya'ni biror narsa kimdir menga berdi ma'nosida. Some verbs can help to object. For example, give. Ba'zi fe'llarimiz ikkita to'ldiruvchiga ega bo'ladi. Ya'ni aytayapti mana. Misol uchun give da olamiz. My grandfather gave me this watch. Mening bobom menga bu soatni berdi. Ya'ni buni bitta to'ldiruvchi va ikkinchi to'ldiruvchi. Ya'ni bittasi qaratqich aniqlovchi, qaratqich to'ldiruvchi bo'lsa, bittasi o'zbek tilida qaysiga tushardi? Xullas shu, ikkita to'ldiruvchida n ni beradi, keyin g ni beradi. To'ldiruvchilar ham o'zbek tilida bo'linardi-ku, nega haqida, kim to'g'risida, nima haqida, nima to'g'risida xuddi shunaqa. It's possible to make two passive sentences. İkta pasif gaplarni tuzishimiz mumkin. Demak, bu bo'lgandan keyin it was given this watch by my grandfather or this watch was given to me by my grandfather. Mana buni bir qavs ichidan qo'ysak ham bo'ladi, qo'ymasak ham bo'ladi. Ya'ni mana bu soat mana gapni endi aktivni passivga o'girib beradi. Bu soat menga berilgan. Mana mashq kim tomonidan namoyon. Xohlasangiz by my grandfather deng. Mening bobom tomonidan deng. Mana xuddi bu o'tgan zamon shu gapdi. Mana gapdi o'tgan. O'tgan zamon emas. Ya'ni mana ikkita obyekt, mana ikkita obyekt, ya'ni ikkita to'ldiruvchini beradi. Men o'rniga aytishibdi. Ya'ni bu soat menga berilgan. This watch o'zi chepdi. Bu soat men to me, ya'ni bu yerda bu kelyaptidagi bu obyekt birinchiga kelyapti. Ya'ni aktiv gapimizdagi ikkita to'ldiruvchini gapni boshiga qo'yib, passiv gaplar tushsak bo'laveradi, deyapti. Other verbs which can have object are two object, ya'ni boshqa fe'llarimiz ikkitadan to'ldiruvchisiga o'zini xuddi give'ga o'xshagan. Ask so'ramoq, offer taklif bermoq, pay to'lamoq, show ko'rsatmoq, tell aytmoq. When we use these verbs in the passive, we most often we begin with a person. Mana qachonki passive zamonimizda bu fe'llarni foydalanganimizda, quyidagi fe'llarni foydalanganimizda ko'proq biz person, kishi bilan boshlaymiz gapimizni. Ya'ni mana I have been offered a job. Mana men mana ya'ni perfect perfect and passive da, present perfect and passive. Tugallangan zamonni perfect ishlatadi. Bu ish menga taklif qilingan edi. Mana. But I don't think I want it. Ammo men uni xohlamayman. Men o'ylamaymanki, men uni xohlayman deb deyapti-da, ya'ni somebody has offered me the job. Kimdir menga bu ishni taklif qildi. Mana ega bilan xuddi mana qoida singari, birinchi ega kelyapti, person kelyapti. Keyin mana fe'llarimizdan biri, ya'ni offer mana kelyapti. Xuddi shunaqa. Unchalik qiyin emas. I don't like being. The passive of doing, seeing, etc. is being done, being seen. Compare. Ya'ni mana xuddi shunaqa struktura bor ekan, o'shani yodlab qo'yish kerak. Men yoqtirmayman being something, ya'ni biror narsa bo'lish. Xuddi mana shunaqa biror narsani ko'rish yoki qilishning passivi qarang qanday yasalar. Is beingdan being seen. Active. I don't like people telling me what to do. Men odamlarni meni nima qilishimni aytishlarini xohlamayman. Passive. I don't like being told what to do. Endi buni passivda qanday o'zgartiryapti qarang. Men xohlamaymanki nima qilinishim kerakligini aytishligini ma'nosida. Ya'ni bu mashg'ulda. I remember being taken to zoo when I was a child. Qachonki bolaligimda zooparkka olib borilganimda eslayman. Mana eslayman being taken, mana ko'rasan. Ya'ni life'dan keyin gerundi keladi, shunaqa qoidamiz bor. Gerundi kelaveradi, lekin mashg'ulimiz mana ko'rinib turibdi, be bilan told. I was born, see. Ya'ni men tug'ilganman ma'nosi har doim yerda was born bilan keladi. Was ya'ni o'tgan zamon kerak, hech qanday emizar kelmaydi. Bu shunaqa qolib qotib qolgan.
We say was I was I'm born yani Louisiana United biz bunlara işlatılmayız yaptı. I was born in Chicago. Men Chicago'da doğulganman. Where were you born? Savol berganimizni xuddi düşündü. Yani bunaqa where are you born deyolmaymiz. Çünkü biz o'tgan zamonda tug'ilganmiz hamda bu majhul zamon hisoblanadi. Çünkü biz o'zimiz tug'ilmaganmiz. Onamiz tomonimizdan tug'ilganligimiz uchun mana bil vosita bo'lganligi uchun mana shunaqa passiv bilan berilgan. Bu past qismi bo'ladigimiz present qismi qanday yozamiz? How many babies are born every day? Bu endi umumiy bizga e'tibor berilgan bo'lsangiz present zamonda in qoidalar bor edi. Umuman olgandagi holatlarga ishlatardik. Ya'ni suv 100 gradusda qaynaydi. Ya'ni yer o'z o'q atrofida, ya'ni quyosh atrofida aylanadi. Umumiy edi-ku, o'shanda umumiy-ku har doim. Har kuni nechta chaqaloqlar dunyoga keladi. Dunyoga keltiriladi emas, umuman keladi ma'nosida. Shunaqa umumiy savol berilsa, prezident bilan beraveramiz. Prezident qoidasi o'zligicha qolaveradi. Bu yerda o'girilmaydi. Get you can use get for the passive. Hop, passive uchun biz get foydalanamiz ekan. There was a fight, but nobody got hurt. Nobody was hurt ka sinonim. Xuddi mana buni. Ya'ni bu yerda endi hurt olta to be kelish shart emas ekan. Getni o'zi kelaverar ekan. Agar past bo'lsa agar present bo'lsa get keladi. Mana bir janjal bo'ldi vaqt o'tgan zamonda, o'shaning uchun ammo hech kim jarohatlanmadi. Get bo'lishi kerak edi, vaqt bo'lgani uchun got bo'ldi. Bu ham endi tushunadi o'ziga yarasha. Get, got, gotten kabi. I don't get invited to many parties. Ko'plab ba'zilarga taklif qilinavermayman. Bu de mana I am not get invited to go, I am not invited ga teng. Lekin majhul gapimiz. Struktura ham, gapimiz ham majhul. We use get only when things happen. Endi getni qachongina narsalar sodir bo'lgan paytdagina foydalanamiz aka majhul sifatida. Misol uchun you cannot use get in the sentence. Mana bu gaplarda getni ishlata olmaysiz, deyapti. Jessica is liked by everybody. Jessica hamma tomonidan yoqtiriladi. Not gets liked. This is not happening. Bu ya'ni bir sodir bo'lishmas. Ya'ni kishi shaxs keladigan bo'lsa, hech qanaqa biz get bila olmaymiz. Ya'ni shaxslar sodir etilmaydi, narsalargina happen bo'ladi, sodir etiladi. Peter was a mystery man. Peter juda sirli kishi. Very little was known about him. U haqida juda kamchilik bilishadi. We use get main in informal spoken English. Yani mana you can use be in all situation. Og'zaki ingliz tilida asosan passiv yasaganingizda get mumkin. Ammo hamma vaziyatlarda be ni ishlatganingiz ma'qulligini aytib ketyapti. We also get in following expressions which are not passive meaning. Mana quyidagi iboralarda siz get ishlatishingiz mumkin, ammo bu passiv ma'noni bermaydi. Ya'ni bu majhul emas. Umuman shunaqa bu word formation bu shunaqa qolib get married degani turmush qurmoq, turmush qurmoq, turmushga chiqmoq ma'nosida bu aktivda ishlatiladi. Get divorced ajrashmoq, ajrashgan bo'lmoq, get lost biror ya'ni qayerdaligini bilmaslik, ya'ni yo'qotib qo'yish. Get dressed kiyingan bo'lmoq, dressga sinonim endi bu get dressed qilib akademikroq so'zda birga ishlatgan. Get changed kiyimini o'zgartirmoq ma'nosida. Mana endi 45th. It said that he said to o'zbek tilidagi he supposed to o'zbek tilidagi bu nimaga to'g'ri keladi? Aytishlaricha deymiz-ku biz. Aytishlaricha, u aytishicha, umid qilinishicha deyilgan gaplar xuddi mana shunaqa struktura bilan ingliz tilida beramiz. Ya'ni bu ham mashhur nisbatlar. Is mana said bo'lyapti. He said aytilishicha, is supposed. Hey, study this example situation. George, bu kishi. George is very old. Nobody knows exactly how old he is. But mana George juda yoshi ulug'. Hech kim u necha yoshdaligini aniq hech kim bilmaydi. Ammo it says that he is 108 years old.
aytishlaricha u 108 yoshda. Mana ko'ryapsan, mashhur nisbat x say z aytishlaricha xuddi shunaqa nima formula desak ham bo'ladi, formula bilan beramiz. Endi qarang, yoki yana bitta shakli bor ekan buni. He said to be 108 years old. Mana. U 108 yoshda deb aytiladi. Bu ham ma'nosida ikkalasi bir xil. Ya faqat mana obyekti bu yerga ego kelyapti, lekin majhul saqlanib qolyapti. Bir xil. Boz the sentence means people say that he is bu gaplar ikkala gap ham bu odamlarning gapi, ya'ni u 108 yoshdaligini anglatadi, deyapti. You can use this structure with a number of other verbs especially. Mana siz shuningdek mana bu strukturani, ya'ni yuqoridagi strukturani boshqa fe'llar bilan ham, mana quyidagi fe'llar bilan ham ishlatishingiz mumkin, deyapti. Alleged, ya'ni it is alleged, deyiladi. Believe it, it is believe it, ya'ni it is considered, it is expected, it is known, it is reported, it is thought, understood. Etor berayotgan bo'lsangiz hammasi past participle shakli, ya'ni uchinchi shakl, xuddi saydga o'xshagan. Say, say, say it. Kazi, misol ko'ramiz endi. Loves running. It is said that he runs 10 miles a day. Kazi yugurishni yaxshi ko'radi. Aytishlaricha u bir kunda 10 mil yuguradi. Endi qaranglar. She said to run 10 miles a day. Ga sinon shuni u deb bersangiz ham bo'ladi, ya'ni o'zini egani o'zini olib ketdi. Endi qaranglar. The police are looking for a missing boy. Politsiya yo'qolgan bolani qidiryapti ayni paytda. Are looking, qidirmoq. It's believed that the boy is wearing a white sweater and blue jeans. Aytma ishonilishligicha deymiz-ku o'shanaqa. Bola oq sweater hamda ko'k jinsi kiyib olgan. Yoki bunaqa the boy deb bolani o'zini berishingiz ham mumkin, yoki it deb boshlanishi ham mumkin. It deb berishingiz ham mumkin. Bunchalik qiyin emas. Mana these structures are often used in news reports. Bu strukturalar deb odatda yangilik xabarida yangilik bergan nimizda ishlatiladi. Misol uchun baxtsiz hodisa haqida yangilik berganda qanday bo'ladi? It's reported that two people were injured in the explosion. The two people are reported to have been injured in the explosion. Ya'ni mana ikkalasi bir xil, ma'nosi qaranglar. Xabar berilishicha ikkita odam to'qnashuvda jarohatlandi. Kim tomonidan jarohatlangan noma'lum, hamda xabar berilishicha. B supposed to, umid qilinishicha, hamda bu nima deysan o'zbek tiliga taxmin qilinishicha deymizki, faraz qilinishicha degan ma'nosida. You can use supposed to in the same way as say to. Siz shuningdek supposed to ni say to kabi ishlatishingiz mumkin. I want to see that film. It's supposed to be good. Men o'sha kinoni ko'rishni xohlayman. Taxmin qilinishicha bu yaxshi ma'nosi, ya'ni kino nazarcha. People say it's good. Ya'ni odamlar aytadi u yaxshi deb. There are many stories about Joe. Joe haqida juda ko'p hikoyalar bor. He is supposed to have robbed a bank many years ago. U nima desam taxmin qilinadiki ko'plab yillar oldin bankni o'margan. Sometimes supposed to has a different meaning. Ba'zida supposed to turli ma'noga ega. Biz supposed to dan ishlatamiz, ya'ni shu foydalanamiz aytishimiz uchun nimaniki maqsad qilingan bo'lsa, nimaniki rejalashtirilgan bo'lsa, nimaniki expected kutilgan bo'lsa ishlatamiz. Often this is different from the real situation. Odatda bu farq haqiqiy vaziyatdan farq qiladi, deyapti. Farqli, deyapti. The plan is supposed to be a secret, but everybody seems to know about it. The plan is intended to be a secret. Qarang. Reja. Bundan boshlaymiz, qarang, oson bo'ladi. Reja sir tutilishligi maqsad qilindi. Endi qaranglar. Reja sir tutilishligi kutilmoqda. Ya'ni hamma u haqida
sim bilgende tüyülüşü kirek. Sim tüyülmek manası var. What are doing at work? You are supposed to be on holiday. You are arranged to be on holiday. İşte nimalar qilyapsan? Ta'tilda bo'lishing kutilgan sening desa, sen mana buni o'yting. Sen allaqachon ta'tilda bo'lishni rejalashtirgan eding-ku ma'nosida. Ikkinchi ma'nosi demak mana kimdir, ya'ni biror narsa rejalashtirgan bo'lsa, kelishilgan bo'lsa, expected qilingan bo'lsa, ikkinchi ma'nosi bor ekan. You are not supposed to do something inkor ma'nosi. Qanday asalar degan paytda oldin to be kiradi. Ya'ni ko'makchi fe'l uni oldin inkor iklamas kiradi. You are not supposed to park your car here. It's private parking only. Sening mashinang bu yerdaligi sening mashinangni bu yerga parkovka qilishing kutilmagan edi, taxmin qilinmagan edi. Bu shaxsiy parkovka joyidir deb beradi. Parking only. Have something done. Yani bu ham maçhul nisbat. Kimgadir biror narsani bajartirmoq, bu ham something o'rniga qo'yib ketaveramiz. A. Study this example situation. The roof of Lisa's house was damaged. Mana Lisa'ning uyini tomi jarohat, ya'ni zarar ko'rgan, xuddi mana uchib tushgan kabi jarohatlar, zarar ko'rgan. So she called a builder and yesterday he came and repaired it. Oho, shunday ekan, u bitta quruvchiga telefon qildi, ya'ni kecha u keldi ham uni tuzatdi. O'shanda Lisa nima dedi? Mana Lisa aytadi. Lisa had the roof repaired yesterday. Lisa kecha tomni tuzattirdi. Ya'ni Lisa tuzatmadi buni, tuzattirdi. Mana Lisa o'zi. İşte mana builder. Men endi mashg'ul nisbatda to be kelmayapti. Hamda to be noning head kelib to'rtaga mana roof. Ya'ni so'z umumiy tarjimasi Lisa tomni tuzattirdi ma'nosida. Mashg'ul nisbatda. Bu yerga by builder desak ham bo'ladi, usta tomonidan desak. Repair head, ya'ni demak have yoki had something'dan kimgadir biror narsani bajartirmoq ma'nosida keladi. O'rtaga obyekt tushadi. This means mana bu anglatadiki Lisa kimdir uchun tomni tuzatishni reja qilib qo'ydi, ha? U uni o'zi tuzatgani yo'q. If you have something done, you arrange for somebody to do it for you. Agar siz mana have something done deb ishlatsangiz, endi yuz qop ketdi. If you yuz qop ketibdi, ishlatsangiz, siz o'zingiz uchun uni biror kim bajarishini rejalashtirganingizda ishlatasiz deyapti. Lisa repaired the room. Lisa mana. Lisa tomni tuzatdi. She repaired itself. Uni o'zi tuzatdi deyapti buni. Endi tuzattirdi ma'nosida Lisa'ning o'zi keladi. Lisa had the roof repaired. She arranged for somebody else to repair it. Ya'ni mana Lisa tomni tuzattirdi. Tirdi mashg'ul nisbati shu yerda. U kimdir uchun uni tuzat repair qilinishini kimgadir nima arrange qilgandi. Did you make those curtains yourself? Sen o'zing bu pardalarni nima qildingmi? Make ya'ni yasadingmi ma'nosida. Yes, I like making things. Ha, men uni yaxshi ko'raman qilishni ma'nosida. Did you have those curtains made? Endi mashg'ul nisbat qarang qanday bo'ladi. Did you, ya'ni bu pardalar sen nima qildirdingmi ma'nosi o'tgan zamon sen sen yasattirdingmi ma'nosi. No, I made them myself. Ana o'zi aytibdi. Men uni yo'q, o'zim bajardim. Have something made. Strukturani hisob qilamiz. Study the word order. Söz shaklini o'rganing deyapti. Söz shakli oson. Mana ega keladi. Keyin mana have o'tgan zamon bo'lsa had keladi. Yoki mana gerundiylar zamon bo'lsa mana gerundi kelyapti. Mana should bilan ishlatsangiz ham ki object keladi, to'ldiruvchi o'zbek tilida, keyin past participle keladi. Mana shuni yozib yodlashlik kerak, qiyin emas. We say how often you have your car service. Qanchalik tez-tez mashinangni ko'rsatib, ya'ni sozlatib turasan. Not have service your car bo'lmaydi.
get something done. Xuddi bu ham xuddi have something done'ga o'xshagan. You can say get something done instead of have something done. Ya'ni have something done'ni o'rniga get ishlasang bo'ladi, deyapti. Ya'ni sinonim. When are you going to get the roof repaired? Qachon tomingni tuzattirmoqchisan? Have the roof repaired ka teng. I think you should get your hair cut really short. Menimcha sochingni juda qisqa qilishing kerak. We also use have something done with a different meaning. For example, biz shuningdek have something done'ni turli xil ma'nolar bilan ishlatishimiz mumkin. Paul and Karen had their bags stolen while they were traveling. Ular sayohat, ya'ni Paul va Karen sayohat qilishayotganida o'zlarining sumkasini o'g'irlatib qo'ygan edi. O'g'irlattirgan edi. This does not mean they arranged for somebody to steal their bags. They had their bags stolen. Means only their bags were stolen. Bu ular o'zlarining sumkasini o'g'irlatish uchun biror kimga uni rejalashtirmagan. Shu rejalashtirmaganligini ifodalamaydi. Ammo ular had their mana o'zlarining sumkasini o'g'irlatdi. Anglatadiki, sumka o'g'irlanganligini. Tushunarli. With this meaning we use have something done to say something happens to somebody or their belongings. Ya'ni mana bu ma'no bilan biz have something done ishlatamiz aytishimiz uchunki biror narsa sodir bo'ldi biror kimga yoki ularning biror bir narsasiga. Gary had this noise broken in a flight. Ya'ni fight. Janjalda Gary o'z burnini sindirib oldi. Mashg'ul bo'ldi. His noise was broken. Uning bunga sinonim bo'ladi. Uning burni sindi ma'nosida. Bu endi kimgadir sindiraman deb mana arranged qilmagan. Faqat shunaqa strukturasi ham bor ekan have something done'ni. O'shanaqa holatlarda have something done'ni ishlatishingiz mumkin ekan. Have you ever had your bike stolen? Hech o'rta veligingni o'g'irlatganmisan? Endi testini ko'rib chiqamiz. Passiv bu katta tekstiga uchun tez o'qib ketaman. Tez tushuntirib. Bu nechta? 10 ta. Ha, 10 ta. Concord the world is fastest passenger plane. Ya'ni mana Concord dunyoning eng tez passajirlar samolyoti hisoblanadi. And by France and British together. Fransuzlar hamda Britaniyaliklar tomonidan nima qilingan bo'ladi? Rivojlangan bo'ladi. Ya'ni qurib bitkazilgan bo'ladi. O'tgan zamon bo'lgani uchun gapimiz undan mana 1950 qurib bitkazilganligi uchun o'tgan zamonni ishlatamiz. Developed bo'lmaydi. Bizda mashq nisbat kerak. To be yo'q. Ani chiqarib tashlaymiz. Have been developed bo'lmaydi. Hozirgina bizda perfectligi yo'q buni. O'tgan zamonda bu bo'lish kerak. A bilan b chiqadi. D ham o'z-o'zidan present bo'lmaydi. Bitta s qoladi oson bo'ladi. Sini qo'yamiz. Was developed by France in birgalikda mana Britaniya bilan Fransuzlar tomonidan qurib bitkazilgan ma'nosida. In the 1950s both countries dreamed of having a supersonic plane. 1950-yilda ikkala davlat ham shunaqa tezkor samolyotni qurishlikni orzu qilgandi. The project mana in 1960s. O'sh bunda yana bu 1962 o'tgan zaman bo'lgani uchun bu zamondan biz o'tib ketganimiz uchun o'tgan zamonni qo'yamiz albatta. Starts bo'lmaydi. Startsdan bo'lmaydi. Biz mashg'ul kerak. Ya'ni o'z-o'zidan mana bu loyiha qilib qo'yilmaydi. Loyiha kimlardir tomonidan amalga oshiriladi. Bu bilan da chiqarib tashlaymiz. Have been startsdan bo'lmaydi. Mana yilimiz hozirga bog'liq emas. Hozirgi tugallangan mashg'ul zamon ish ololmaymiz. Ajoyib bo'ladi. Was starts bo'ladi. Mana 1962-yilda boshlangan. Mana Concordega rivojlantirishda mana 1.5 milliard funt sterling nima qilingan bo'ladi? 3 sarflangan. Bu bo'lmaydi. Spent. O'tgan zamonim A bilan deb bo'lmaydi umuman. Was spent sarflangan. Yo'q. Bu yerdan endi mana S javob bo'ladi. Sababi bizda natija bor. Sarflangan shuncha, mana pul ham bor.
hozir tugallangan, natijasi bor sarflanganki, shuncha pul sarflanganki, hozir ommalashyapti shu nima? Samolyot. Keyin which makes it most tested plane in history. Mana bu shuncha pul it to qolib ketdim. Ha, it 5000 hours. Ha, u mana taxminan 5000 soat davomida 4 test qilindi ma'nosida. Test qilindi ma'nosida nima bo'ladi? Was stated bo'lmaydi, bo'lmaydi. Testdan bo'lmaydi. S bilan D yaqinmiz. Albatta test qilingan o'tgan zamondaligi uchun, umuman test qil bo'ldiligi uchun was tested bo'ladi bu yerda. 5 which makes it most tested plane in history. The first passenger plane by British Airways and Air France in 1976. Qarang. Birinchi yo'lovchi samolyoti Britaniya Airways hamda France Airways tomonidan 1976 yilda oddiygina o'tgan zamonda was introduced, tanishtirildi. Chunki yilimiz o'tganda biz uchun oddiygina o'tgan zamon qilaveramiz. 6 The Concorde holds many world records. Ya'ni ko'plab Guinness rekordlarini qo'lga kiritganini aytibdi, including fastest crossing the Atlantic Ocean from New York to London, which 2 soatda 2 soat 45 sekundda nima qildi 6da? Erishgan. Ya'ni ana eng katta tezlik Atlantik New Yorkdan Londongacha Atlantik okeanini kesib o'tishni misol qilib aytibdi bu yerga. Nechchi bu? Aytibdi. Was achieved. O'shandan erishgan mana. Hammasi o'tgan zaman ketaveradi bu yerda. Chunki tugallangan bilan bog'liq joyi yo'q. Bog'liqligi bo'lsa, hozirgi zaman bilan bo'lishli kerak. Hozirgi aloqasi bo'lishi kerak tugallanganligi. 7 Parvoz mana at flying at twice the speed of sound means flying time by half. Yarim daqiqa. Bu ham shu was reduced parvozi mana qisqartirilganligini aytyapti. Yarim soatgacha qisqartirilganini anglatadi deyapti. Which is why the Concorde flight between London and New York. A lot of business people and film stars. You can leave Britain at arrive New York an hour earlier. Bu qaranglar. Bu anglatadiki, ya'ni mana parvoz yarim soatgacha qisqarganligi London hamda New York o'rtasidagi parvozda juda ko'p biznes odamlari hamda film yulduzlari tomonidan soat 10 yarimda shuga tarjima qilib film yulduzlari tomonidan juda ko'plab is used foydalaniladi. Umuman foydalaniladi. Present simple de. Uning passive voice, ya'ni hozir ham shuni foydalanib keladi. Egaga xos. Mana shu egaga xosi mana business people bilan film biz aynan biz mana shu samolyotda foydalanmaymiz-ku. Ana mana egaga xos bo'lgan qoidasi bor, principle da. Mana biznes odamlari hamda film yulduzlarigina foydalaniladi. Ega mana shu egalarigagina xoslik uchun present ishlatiladi, hamda presentning ham passive ishlatiladi. Shunga e'tibor berishimiz kerak. 20 planes mana hozirgi kunda 20 ta samolyot endi o'tkazilmay bo'lmaydi, endi o'zgaradi. Mana have been built. 20 ta samolyot qurib bitkazilganligini aytibdi. Natijasi hozir bilan bog'liqda, o'shaning uchun present perfect passive bo'ladi degan. Mana present day sinonim nima so'z, signal so'z. But there are no plans to build anymore. Ammo deyapti, ko'plab boshqa qurish uchun rejalar yo'qligini aytibdi. Each plane it cost
of 55 pounds million, which makes them very expensive. Yani hazır aynı payet bu yaptığımız present end ben hazır payetler gibi aitlerken için bat yaptı. Orta kuruluş reca da yok. Her bir samolyot sını çıkartıp taşlayımız. Bunu hem çıkartıp taşlayımız. 55 milyon funt sterling narxda ishlab chiqiladi. Hozir ham va ularni juda qimmat qiladi. Ma'nosida qaysi bo'lar? A bilan B'dan bittasida. Yo'q, hozir mana bu A bo'la olmaydi, is being bera davomiy bor. Bu yerda esa mana biz endi ortiq chiqarilmaydi, reja yo'q deyapti. Shunday ekan B bo'ladi bu yerda aniq. 11. Where this shows A mana bayağı mashg'ul nisbatda so'roq shakl. This shows egalari mana bo'lgani uchun mashg'ul nisbatda egasi where bo'ladi, B javob bo'ladi. Ya'ni bu oyoq kiyimlar qayerda ishlab chiqarilgan? Umumiy so'roq gap, maxsus so'roq gap, umumiy so'roq. I was given ana give bilan beryapti. This watch ana buy signal so'z buy kerak bu yerga. Someone kimdir meni sumkamni o'g'irladi ma'nosida. Kim ega bor bu yerda? E'tibor beramiz. Mashg'ulda adashib qo'ymaymiz. Ajoyib bo'lmaydi. Chunki ega bor someone. Has been stolen bo'lmaydi. Mashg'ul kerak emas. Is ham kerak. Is stolen ham kerak emas. Oddiygina siz javob bo'ladi. Ega bor bu yerda. Hech qanaqa mashg'ullik joyi yo'q. 14. A British policeman don't carry gun. Mana Britaniya politsiyachisi miltiq olib yurmaydi. Umuman olib yurmaydi. Shu egiga xos, ya'ni politsiya xodimlariga xosligi uchun prinsipni ishlatadi. Don't emas, doesn't bo'ladi aytmoqchi. D, chunki birlikdagi policeman. All the people Jews by 9 o'clock. Hamma olma sharbatlari soat 9 gacha, ya'ni by berdi tomonidan emas. Gacha deb tarjima qilinadi. Son soatlar oldin kelsa. İçib qo'yiladi ma'nosida B javob bo'ladi mana. Drink, drunk, drunken ma'nosi bor. Drunk, drunk degan. Mana drink, drunk, drunk. 16. Who discovered penicillin? Penicillinni kim kashf qilgan ma'nosida? Ya'ni penicillin shu tomonidan kashf qilingan deyishimiz kerak. Penicillin was discovered by him. A bo'lmaydi, chiqarib tashlaymiz. Alexander Fleming made bu ham bo'lmaydi, mashg'ul nisbati bunaqa emas. It has been discovered by u hozirgina Fleming as kishi kim o'zi? Aslini olganda o'lib ketgan shaxs. Shuning uchun past simple ishlatamiz. Ham hozirgi bu ancha oldin chiqib ketgan va buni ishlab discover qilganigancha bo'lgan Fleming hozir hayotdan mavjud emas. O'shancha past simple da oddiygina olaveramiz. Hozirga aloqasi yo'q buning. Shuning uchun B bo'ladi. On it, who does the ironing is your family. Oilangizda kim o'tkazib qiladi? Bay, mana bugun tomonidan bo'lsa, it qilinadi bo'lsa. B javob bo'ladi oddiygina. Egaga xos bo'lgan. Ya'ni mana shugagina buvisigagina xosda o'sha, shuning uchun hozirgi zamon qoidasi tushadi hamda passivi keladi. Is done bo'ladi. It is done by grandmother. Bu bo'lmaydi, tugallanganligini hech nimasi yo'q bu yerda. Ishora yo'q. Natija yo'q dedi. Bu o'tgan zamon. Gapimiz o'z prezentda beriladi. O'tgan zamonda olmaymiz. Bu bunaqa yo'q. 18. Who is going to clean the office? Xonani kim tozalamoqchi? Bitmas. Principal hozir beryapti savol. Ha, mana bo'ladi. S bo'ladi. It is already been cleaned. U allaqachon tozalangan. Tozalangan chunki natija muhim. Natija bor bo'ydi. Yoqchisa yalagudek bo'lib turibdi xona. O'shaning uchun buni perfect ishlatdi, present perfectni. Endi tozalanganligini ifodalash uchun passive ishlatdi, been cleaned qilib. Mana. Oson bu. 19. They sell their car. Ular bilan sotdimi? Yes, they will be called. Ha, will. Will be sold. Sotiladi bo'lgandan keyin savolimiz qaysi zamonda bo'lsa, javobimiz ham o'sha zamonda bo'ladi, qoidasi bor. Mana will olinadi bu yerga.
Will they sell their car bula. O Rolls Royce cars in England. Rolls Royce maşinalar Angliyada ishlab chiqariladi deyishimiz kerak. Har doim ishlab chiqariladi ku, to'g'rimi? O'tgan zamonda hozir ham ishlab chiqariladi ku, o'tgan zamon bo'lmaydi bu. Is made bo'lmaydi chunki cars o'tgan zamonda turibdi. Makes bo'lmaydi, prezentda bera olmaymiz bu. Albatta D javob bo'ladi, oddiygina. Are made bo'ladi.